Assalomu alaykum. Bu Ways to Find kanali. Bu videoda biz 3 fazali asinxron dvigatelning to'g'ri va teskari yo'nalishlarda harakatlanishini ta'minlaydigan reversiv boshqaruv sxemasini ko'rib chiqamiz. Dvigatelning yo'nalishini o'zgartirish uchun istalgan fazalarning o'rni almashtirilishi yetarli bo'ladi. Mana bu bizning sxemada. To'g'ri yo'nalishdagi fazalar ketma-ketligi sifatida L3, L2 va L1 fazalar ketma-ketligi olingan. Teskari yo'nalishdagi fazalar ketma-ketligi sifatida L1, L2 va L3 fazalar ketma-ketligi olingan. Bu yerda e'tibor bergan bo'lsangiz, L1 va L3 fazalar o'rin almashgan. Sxemaga qaraydigan bo'lsak, bu yerda avtomat включательni ko'rishimiz mumkin. Unda teplovoy rele birga tasvirlangan. Bu yerda kontaktlar, bu kontaktlardagi kontaktlarning tasviri. Bu yerda saqlagich, bu stop knopka, bu pus knopka va pus knopkaning ikkinchisi. Ya'ni to'g'ri va teskari yo'nalishlarda harakatlantirish uchun mo'ljallangan pus knopkalar. Bu ikkalasi katushkalar va motorning o'zi. 3 fazali asinxron dvigatel. Buning ishlashini sinab ko'ramiz. Demak, avval avtomatni yoqamiz. Ko'rib turganingizdek, 3 faza kerakli yo'nalishlarda kontaktlargacha yetib kelgan. Va bu yerdan motor tomonga o'tadi. Endi to'g'ri yo'nalishda harakatlantirishimiz uchun birinchi pus knopkani bosamiz. Pus knopka bosilgan paytda u katushkani ishga tushiradi. Katushka o'z navbatida uning o'zi alohida ishlab turishi uchun kerakli bo'lgan kontaktni ulaydi va motor ishga tushishi uchun kerak bo'lgan 3 fazaning kontaktlarini ulaydi. Bu podacha kontakti deb ham ataladi. Nima sababdan? Chunki pus knopka uzilgan vaqtda u katushkaga kelayotgan pitaniyani ushlab turadi. Endi stop knopkani boshdan avval ikkinchi pus knopkani bosib ko'ramiz. Ko'rib turganingizdek, ikkinchi pus knopka bilan motorni orqa tomonga harakatlantira olmaymiz. Nimaga? Chunki bu yerda zashtali kontakt qo'yilgan. Bu kontakt motor ishlayotgan vaqtda orqa tarafga harakatlantirish uchun mo'ljallangan pus knopka yordamida ishga tushirishni cheklaydi. Biz buni ishga tushirishimiz uchun stop knopkani bosamiz. Va kontaktlarni uzamiz. Va ikkinchi yo'nalishda harakatlanish uchun kerakli bo'lgan kontaktlarni ulash maqsadida ikkinchi pus knopkani bosamiz. Ko'rib turganingizdek, motor endi orqa tomonga harakatlanayotgan tasvirini ko'rishimiz mumkin. Endi oldinga aylanganini ko'ramiz. Mana ko'rib turganingizdek, endi oldinga aylanyapti. Strelkalarning yo'nalishi o'zgaryapti. Ya'ni ularning harakat yo'nalishi o'zgaryapti. Shu bilan bugungi videomiz o'z nihoyasiga yetdi.